Assalomu alaykum, Qobilshoh kanalini albatta muntazam ravishda tomosha qilib turgan aziz obunachilar, qadrli yurtdoshlar, vatandoshlar. Mana bugun Yozyovon tumanida 8 mart oldidan albatta xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan tumanimiz musiqa va san'at maktabi konsert zalida joy bir ayollarimiz uchun konsert dasturini tuzdik. Albatta sizlarni ham mana shu konsert dasturini mansa qilib, miriqib tomosha qilasizlar degan umidda mana shu konsert dasturini qisqachagina video rolik tariqasida kanalga joyladik. Sizlar muntazam ravishda bizning videolarimizni tomosha qilib borasizlar degan umiddamiz. Videoni oxirigacha ko'rishni unutmanglar. Albatta video yoqsa like bosib, kommentariyaga o'zingizning fikr mulohazalaringizni yozib qoldirishni unutmanglar. Qobilshoh sevimli kanali albatta sizlarga degan umiddamiz. Siz kanalni muntazam ravishda tomosha qilasizlar. Rahmat, sog' bo'linglar. We'll be right back.
Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Bugungi mana shu faizli tantanamiz, bugungi quvonchli onlarning asl sababchi insonlari, muhtaram onajonlar, aziz opa-singillar, bugungi tantanamizga tashrif buyurgan hurmatli ayollar, xush kelibsizlar deymiz. Ko'p gapirmaymiz, barcha bugungi aytilajak tilaklar, chiroyli kuy-qo'shiqlar faqat mana shu bugungi 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayramini albatta asl sababchi insonlari mana shu yurtimizda o'z ish faoliyatlarini olib borayotgan barcha onajonlarimiz, opa-singillarimiz uchun atalgan albatta hozirgi chiroyli tabriklarni mana shu davramiz markaziga taklif etiladigan insonlardan qabul qilasizlar. Qolaversa mana shu Yozyovon tumani hokimligi, Yozyovon tumani xalqi nomidan chiroyli tabriklarni ayollarga aytib o'tishadi. Yozyovon tumani hokimi hamda Yozyovon tumani prokurori, Yozyovon tumani ichki ishlar bo'limi boshliqlarini davramiz markaziga birgalikda taklif etarkanmizda 8-mart xotin-qizlar bayramiga atalgan chiroyli tabriklarni albatta mana shu mehmonlarimiz yo'llab o'tishadi. Marhamat, chiroyli qarshilar bilan davramiz markaziga qarshi olamiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz mutabar onaxonlar, opaxonlar, singillar. Mana bugun butun yurtimizda kirib kelyapti 8-mart. Bu bayram ayollarimiz uchun atalgan ayollarimizni bayrami, onaxonlarimizni bayrami. Bizda jamiyatda bizda ayollarimiz o'rni juda ham baland. Muhtaram prezidentimiz mana hozir ko'rib turibsizlar, eshitib turibsizlar ayollarimizga bo'lgan qanchalik e'tiborlarini. Hattoki ayollarimiz hozir mana hokimlik lavozimlariga mana 5 ta hokimimiz ayollarimiz, tashkilot rahbarlarimiz ayollarimiz. Aynan mana shu yangi tizim bo'yicha hokim o'rinbosarlari, ya'ni mahalla, oila masallari bo'yicha ayrim joylarda, shu qatori bizda tumanimizda ham ayollarimiz. Ayollarimiz bizning baxtimizga doim sog' bo'lsin. Nima deyman endi, bu ayollar haqida gapiradigan bo'lsak, juda ham gap. Sizlarga nima deydi, bu sizlar haqlaringizda gapirishimiz uchun bizda tilimiz bor. Bir so'z bilan aytganda, mana shu dunyoni tebratib turgan siz ayollar bizni baxtimizga doim sog' salomat bo'linglar. Duoda bo'linglar. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, o'qimishli bo'lsin. Mana shunga o'xshagan rahbarlarimiz bizni tumanimizda ham ko'paysin, yurtimiz tinch bo'lsin. Mana shu butun Yozyovon nomidan, Yozyovon xalqi nomidan mana shu siz ayollar, sizlar orqali barcha bu tadbirda qatnashmay turgan oilalarda yumushlari bilan band bo'lgan ayollarimizni, opa-singillarimizni, onaxonlarimizni hammasini tabriklayman. Doim sog'-salomat bo'lsin. O'sha haliga aytgandek, boshqa gap yo'q sizlar uchun ta'riflashim. Rahmat. Assalomu alaykum. Muhtaram onaxonlar, aziz opa-singillar, hamdillarni shaxsan o'zimni qolaversin mana shu tuman prokuraturasi jamoasi nomidan chin qalbimdan tabriklayman shu 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan. Barchalarga sog'lik, salomatlik, oilaviy tinchlik tilayman. Mana shu qalbingizlarda nimaki yaxshi niyat, orzu-havaslar bo'lsa, hammasiga erishishingizga tilaydoshman. Doim har kuningiz shunaqa bayram bo'lsin. Doim shunaqa go'zal, chiroyli bo'lib yurishingizga tilaydoshman. Rahmat. Assalomu alaykum, hurmatli onaxonlar, opa-singillar. Mana tumanimiz hokimi, tumanimiz prokurori yaxshi tilaklar bildirildi. Men ham shu tilaklarga qo'shilgan holda barcha onaxonlarimizga uzoq umr, sihat, salomatlik. Mana shunaqangi shu bahor bayramining eng asosiy bayramlaridan biri bo'lgan 8-mart xalqaro xotin-qizlar, onaxonlar bayrami, ayollarimiz bayramini chin qalbimdan tabriklayman. Yozyovon tumani ichki ishlar xodimlari nomidan barchalaringizni oilalaringizda tinchlik, xotirjamlik, farzandlaringizni baxt kamolini ko'ringlar, hojiona bo'linglar. Barchalaringiz qo'shqalaringizdan qo'shaqari farzandlaringizdan baxt kamolini ko'ringlar. Tumanimizdagi barcha qonaxonlarni, sizlar timsolidagi barcha ayollarimizni, opa-singillarimizni bayramlari sog'-salomat, tinchlik, osoyishtalikda bo'lsin. Xonadonlaringizda yaxshi kunlar ko'p bo'lsin. Oilalarimizdagi barcha kelinlarimiz, barcha qizlarimiz baxtli bo'lsin.
nimaki yaxshi niyatlar bo'lsa, niyatlari amalga oshib, siz onaxonlar, siz opa singillar doim yurtimizda, xalqimizda, muhtaram yurt boshimizda duo qilinglar, ishlaringizda barchaga sog'lik salomatlik bo'lsin. Rahmat. Tashakkur, rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Albatta, bugungi 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayrami munosabati bilan tayyorlangan konsert dasturini chiroyli kayfiyatda davom ettiramiz. Qarsakilar orasida albatta xushomad xonandamiz Mavluda xonim Usmonova va ayollarimiz bayram uchun kuylaydi sizlar. Davom etamiz. Yangi ochilgan gul lola misol lablaringiz doim
tabassum bo'lsin. Azizlar, yana bir bor bayram bilan muborakbod etgan holda xonandamiz Zuhriddin yo'ldoshim ijrosida yana bir chiroyli tarvonani qarshi olamiz. Bugungi konsert dasturimizni davom ettiramiz. Sizga xonanda Zuhriddin yo'ldoshimni chorlaymiz. Endi og'iz ochib ketganda, osh qozonga botar demang-da.
axir topib keldingiz-ku biz yeganda. Bu hayot shunaqa ekan-da. O'ylab emas. O'ylab emas, o'ylab yiksam. Sal girdiring, bolam topib keldingiz-ham. Biz siz luqma totmadingizdek, yog'li yoshlar yetiksam. Onam. Bir kisom oshirganim bor. Bir kisom oshirganim bor. Yo'ring kelding, boramiz bozor. Imkonim bor, ayting bemalol. Nimangiz kelyapti, ona? Yo'q deysiz, bolam qo'y deysiz. Buncha beri xamir deysiz, men xamir xato bolami deysiz. Bolamanda xamir ham bolam. Qarshimdagi mumis, azizam. Mayrana bir gapirmaysan. Negadir zo'r yozolmayapman. Zo'r qo'shiqlar kuylolmayapman. Menga nima bo'lyapti, ona? Ko'p yig'latib kelyapti, ona. Shu yo'sinda kunlar o'tyapti. Yutyapti. Kim yozilgan daftarni yopdim. Yana qayta ishga tushdim. Bu san'at yo'llarida o'zimga bir ikkita yangi nom topdim. Mashhur o'g'il. Bemehr bola. Qulog'imdan bir so'zgina ona yuragimdan ketkazib g'ubor. Bolam, sen yaxshisan deydim. Atrofingizda bo'lib parvona. Rozi qilay deyman ona. Rozi qilay deyman ona.
Teşekkür. Albatta chiroyli raqslar bilan tomoshabinlar bugungi konsert dasturimizni davom ettiramiz. Davramiz markaziga Parvoz estrada guruhini taklif etamiz. Navbatdagi sho'x o'yinbot tarona bilan bugungi bayram kechamizni davom ettiramiz. Yurakda o'tib qolgan singillarimiz, onajonlarimizni esa sahnaga taklif etamiz. Parvoz estrada guruhi kuylaydi sizlar. Canım bağlıdır Yaz yalandan kumayan gözler Assalomu alaykum go'zal lobar opalar singillar hammalaringni bayram bilan tabriklayman. Endi nima sovg'a qilish bilmayman, qo'limdan kelgancha ko'ringlarni olishga harakat qilamiz.
Oh, sure.
Tashakkur, rahmat. Albatta mana shu onalarimizga, ayollarimizga har qancha ta'rif aylasak, sizlar uchun boriki tilaklarni aytsak, barcha-barchasi kelmadi albatta. Xo'p, bugungi mana shu tadbirga yig'ilgan mehmonlarimizni, qolaversa ayollarimizni bayramlari bilan tabriknomalarni yo'llash uchun davramiz markaziga Yozyovon tumani hokimi o'rinbosari Mirzoxon Hatamovga so'z navbatini beramiz. Marhamat. Avvalo, yana bir bor assalomu alaykum, hurmatli bugungi tadbir ishtirokchilari, hurmatli onalar, opalar, singillar, mutabar ayollar. Bugun mana yuqorida tabrikka chiqqan, so'zga chiqqan rahbarlarimiz ta'kidlab o'tishdi. Sizlarga har qancha ta'rifu tavsifga til ojiz. Bugun tumanimizdagi mana shunday bir go'zal ayollarimiz yig'ilib, tuman madaniyat bo'limi, mana madaniyat bo'limi rahbari Hamidjon aka Musayev rahbarligida mana shunday bir chiroyli dasturni tayyorlashibdi. Yana bir bor barchalaringni bayram bilan tabriklash bilan birga tuman madaniyat bo'limiga, bugungi tadbir ishtirokchilari sozanda akalarimizga, ukalarimizga hamda mana shu ansambl ishtirokchilari bo'lgan ayollarimizga tuman hokimligi nomidan samimiy minnatdorchilik bildiramiz. Bundanda chiroyli bir dasturlarni tayyorlab, bir bayram tadbirlarini o'tkazib, mana Navruz yaqinlashyapti. Navruzda ham mana shunday bir chiroyli dasturlarni tayyorlab, xalqimizga, yozyovonni xalqiga shu qalbiga madaniyatni olib kirishda bu jamoaga bir omadlar tilaymiz. Yozyovonda madaniyat bo'limi o'rni umuman yo'qolib ketganida mana Hamidjon aka Musayev rahbar bo'lib tayinlanib, shu yigitlar bilan birgalikda tumanimiz madaniyat bo'limini o'sha uzoq yillarda qozonilgan bir yutuqlarni qayta tiklashyapti. Bularning ishiga omadlar tilaymiz. Bayram hammalaringizga muborak bo'lsin. Oilalaringiz tinch, dasturxonlaringizga qut-baraka. Yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin. Hech qachon kasal bo'lmanglar, doim sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Rahmat. Tashakkur. Assalomu alaykum. Qalay yaxshimisiz? Kansir qalay bo'ldi? Zo'r bo'ldi. Tanjonlar sizni ko'ryapti, salomlar yo'llab qo'yamiz bayram bilan. Rahmat, noyishlaringiz. Tanjonlar sog'bo'lsin. Shunaqa yaxshi kunlarda xizmat qilinglar o'ylar. Yigitlarim qo'llasin, o'ynab kulib yuradilar hamisha. Bundan ham martabalari kuni. Gülgöpe. Gülgöpe. Yeah, come on, come on, come on.
tabriklarlar bo'lsin. Farzandlarimizni tarbiyalashdek o'qishga barcha ota-onalarga sabr-toqat tilayman. Hammamizni farzandlarimizni baxtli tomonini ko'rish ota-onalarimizga hammamizga nasib qilsin. Sizlar ham o'tgandan bemalol hammamiz bir-birimizni havas qilib yashaylik. Asad simi havas qilib, bir-birimizni tilaslar. Sog' bo'ling.